Selamun aleyküm hürmetli mücazzar. Sizler için yeni tavalar bize tipiyedik. Dolayısını kapatlaştırıp oturmamız. O birinci iPhone'a sanışır koyamız. iPhone 2 Pro giyen. Parantlar o da ideal bir kalite. Kaliteler bilen. Görüşlerim diyor. Kara rengine. Selsan yetiyorum kız bilen. 128 katıra kareye. Hop, narxi 577 dolar veramiz. Qolatlar chiroyli bo'ladi. iPhone 2 SE telefonimiz bor. Bizning holatlari nolasa chiroyli holatda. Batareya 84 yomkisdi. Hop, narxi 290 dolar, 64 xotira. Hop, keyin Euro telefon so'raganlar uchun Samsungda S10 Plus modeli bor. 8728 xotira, 2 SIM kartali Euro. Holatlar o'ta tana holatda. Nolasa aldı arkaları çok iyi. Narxı 270 dolar. Okey. Redmi söyleyen kinetlerimiz için. Redmi'de Note 11 yenge çıkan modeli Note 11. 6'ya 128 katılı. 6 plus 2 yazısı. Fırlatlar ototanı halatta. Çıkan çiğnenmeyen. Narxı 155 dolar. Okey. İkinci modelimiz Note 10S modeli. Bunun hatırası 6'ya 128 katılı. 6 plus 2 yazısı bunu ki. Fırlatlar dolaşı çıralı halatta. Karabgeleri var. Bunun narxi 150 dolar qilamiz. Hop, endi karaskilarni sanashtirib o'tamiz. S21 Ultra modeli kelgan. 12 256 xotira bilan. Faqat qora rangidan kelgan. O'zi ko'rsatib qora rang so'raydi. O'ta tana holatda, holatlari. Tamam, beradingiz. Holatda ko'rishlaring mumkin. 12 256 xotira bilan narxini 535 dollardan qilib beramiz. Keyingi modelimiz Samsung S21 Plus modeli 8256 xotira bilan 4800 amper salafanlar ham olinmagan. O'ta tana holatda turibdi. Buning narxi 399 dollar. Hop, keyingi modelimiz S20 Ultra modeli. Buning ham xotirasi 12256, holatlari o'ta deyarli holatda xudo xolasa. 20 Ultra o'zi kelmayotdi, birdan keldi. Hop, buning narxini 355 dollar qilib beramiz. Hop, keyingi modelimiz S20 Plus modeli. S20 Plus modelinin iki xil rangidan kelgan. Mokri hamda kök blue ranglardan kelgan. 12256 xotira bilan. Holatlari o'rtasini holatda mana. Hamma yo'q, shilinib cho'qilib ketgan joylari yo'q. Xudo xolasa buning narxini 290 dollardan qilib beramiz. Hop, keyingi modelimiz S15 modeli. S15 modelining iki xil rangidan keldi. Gold hamda silver ranglaridan 8256 xotira bilan. Holatlari o'rtasini holatda. Görüşler mümkün. Narxini 240 dolardan qabiramiz. Hop, keyingi modelimiz S20 FE modeli var. S20 FE modeli 6 128 xotira. Xotira o'ta chutki holatda. Biz bir tane kelgan. Uning narxini 235 dollar qabiramiz. Hop, Note 20 so'raganlar uchun mana Note 20 modelimiz keldi chutki rangida. Uning holatlari yaxshi holatda. Uni ko'rinib ishlangan joylari yo'q. 8256 xotira bilan. Bunun narxi 290 dollar. Hop, keyingi modelimiz S21 modeli. S21 modeli. Qora, ko'k, hamda qora, ko'k hamda pushti ranglardan kelgan. Narxi 8256 xotira, narxi 355 dollardan. Salafanlari olinmaganini ko'rishlar mumkin. Ramkada salafanlari o'ta tana holatda turibdi. Hop, keyingi modelimiz S20 modeli. S20 modeli 12 128 xotira bilan. Bu kök blue rangidan kelgan. Xotiralari bilan o'ta chotki holatda turibdi. Ya'ni buning narxini 265 dollardan qilib beramiz. Hop, keyingi modelimiz Note 10 modeli. Note 10 modelining ikki xil rangidan. Oq hamda Aura ranglaridan keldi. 12 256 xotira bilan. Buning narxi 235 dollardan. Hop, keyingi modelimiz S10 modeli. S10 modelining ham ikki xil. Yashil hamda oq ranglaridan kelgan. 8128 xotira bilan 225 dollardan. Hop, keyingi modelimiz Samsung S10Y modeli. 6128 xotira bilan holatlari o'ta tana holatda ko'rishlar mumkin. Buning narxini 170 dollardan qilib beramiz. Hop, keyin arzon model so'ragan klientlarimiz uchun S9larimiz keldi. Qora pushti ranglari, holatlari o'ta tana holatda, xudo xolasa mana 64 xotira bilan, buning narxi 140 dollardan. Hop, keyin Note 8 modeli var. 64 xotira, 6 64, gold rangida, holatlari o'ta chiroyli holatda. Buning narxi 170 dollar.
S8 model ekan ya. S8 model qora hamda ko'k tuyg'ilari bilan 64 xotira bilan holatlar o'ta tana holatda turibman. Buni narxini 130 dollardan qilib beramiz. Xo'p, bizda O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bor. Bir oy garantiya bilan beramiz telefonlarni. Bemalol murojaat qilishlar mumkin. Xo'p. Vodiy bo'ylab uzoq 2 soat, 3 soat yetib boradi. Toshkent shahargacha 4 soat, 5 soat yetib boradi. O'zbekiston bo'yicha boshqa viloyatlarga uzoq 3 kundan BTS pochta orqali yetkazib beramiz. Bemalol murojaat qilsa, bir oy garantiya bilan beramiz. Xo'p, bo'lmasa behijob. Rahmat.